Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun Shirin Dunyo kafedamiz. Bu yerda ko'rib turganlaringizdek, palov oqshom reklama etadi. 4 rayon kanali. Odam shu daraja ko'p, ishonmaysizlar, to'ya muncha odam kelmaydi. Shirin Dunyo mashinalarga qaranglar. Bugun 31 mart sanasi, yurtdoshlar. O'lmas Vlogs kanali, 4 rayon kanali shu yerda. Lekin o'tib qolmadik orada. O'rta o'tib qolmadi. Yurtdoshlar, ertaga palov bo'ladi ekan bu yerda. Kelaverasizlar. Bit. Yurtdoshlar, kelaverasizlar. Nima bo'ldi? Tamom bo'ldi.